Men ko'p bir masalani aytib yuraman. Katta dengizni bo'yida bir chekkada baliq tutib o'tirar ekan bir baliqchi. 3-4 ta mayda baliqni ushlab, olib borib peshindan keyin sotib, bir kunlik nasibasi shu bilan bo'lar ekan, bir kun, 2 kunlik. Bir kuni shayton ko'ngliga vasvas soldi-da, baliqchi bo'lsang, usta bo'lsang, mayda chuda qilib o'tirasan, mana katta baliqdan bittasini usha 5 so'm 10 so'mga sotgan balig'ingni 100 so'mga 200 so'mga sotib puling ko'payadi. Darrov qarmoni yig'istirdi-da, katta baliqni ushlayman deb katta baliqni paydo bo'ldi. Katta baliqni ushladi. Katta narsani katta xarxashasi bor. U yoqqa tortdi, bu yoqqa tortdi. Oxiri baliqni yengi bundoq qarasa qirg'oq ko'rinmay qopti. Holdan tayib bo'lgan qo'lidagi baliqni ham tashladi. Jon ko'rindi endi ko'ziga. Shu suzada holi qolmay qoldi qirg'oqcha uzoqda. Dod baqir qirg'oqdagilar har doim qirg'oqda o'tirarding-ku. Mahmudga bording. Katta baliq ushlamoqchi edim deb cho'kib ketgan.